bo'lgan bo'lsa, bu qo'shiq tug'ilganiga 15 minut bo'ldi. Premyera aynan Umar Shohning uyida bo'lyapti bu qo'shiqning. Xudo xolisi Umar Shoh albatta shifo topadi. Xafa bo'lma, ukajon. Sen oyoqqa turarsan, turarsan. Yaxshi kunlar oldinda. Yaxshi kunni ko'rarsan, ko'rarsan. Onajonni hajlarga oborasan sen hali ko'p ihsonlar qilishga ulgurasan sen hali bilingdagi begona dardlar seni tark etar yuzingdagi jilmaygan baxtlar senda aks etar bolajon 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 kulib yurgin xafa bo'lma hech qachon bolajon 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 kulib yurgin xafa bo'lma hech qachon haqqing yo'qdir kasal bo'lib yotishga haqqing yo'qdir bunday azob tortishga dardlar ketsin dard ketsin ey senga kelib yopishgan duo qilib ota onang bolajon onang hajga oborasan sen hali ko'p ihsonlar qilishga ulgurasan sen hali belingdagi begona dardlar seni tark etar yuzingdagi jilmaygan baxtlar senda aks etar belingdagi begona dardlar seni tark etar yuzlaringda jilmaygan baxtlar senda aks etar bolajon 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 kulib yurgin xafa bo'lma hech qachon bolajon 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 kulib yurgin xafa bo'lma hech qachon kulib yurgin xafa bo'lma hech qachon sog' bo'linglar. Xudo xolisa tez oyoqqa turadi, tez oladi inshaalloh.